Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, qadrli mehmonlar, muhtaram mas'ullar. E'tiboringiz markazda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi loyihasi asosida Milliy matbuot markazi hamda UzReport TV telekanali hamkorlikda amalga oshirayotgan jonli efirdagi matbuot anjumanlarining navbatdagi soni. Biz bugungi ko'rsatuvimizni O'zbekiston Respublikasi UzArxiv agentligi bilan birgalikda e'tiboringizga havola etayapmiz. Mavzu UzArxiv agentligi huzuridagi arxiv ishi va ish yuritish bo'yicha malaka oshirish ilmiy metodik markazi faoliyati va kelgusidagi vazifalar deb nomlanadi. Dastur avvalda eslatib o'tmoqchimiz, bevosita bugungi mavzuga oid yoki UzArxiv agentligiga savollaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarimizda ham bugungi hozirgi loyihamiz jonli tarzda havola etilyapti. Facebook, YouTube va Telegram kanalimizni bilasiz, Telegram orqali ham bizga savollaringizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Bevosita mas'ullarimiz bilan sizni tanishtirib o'tsam, UzArxiv agentligi direktori o'rinbosari Sadiqov Sherzod Gayratovich, UzArxiv agentligi huzuridagi arxiv ishi va ish yuritish bo'yicha malaka oshirish ilmiy metodik markazi direktori Rixsiboyev Mirahmadjon Abdulloh o'g'li hamda UzArxiv agentligi axborot xizmati rahbari Aliyev Anvarjon Xurofjonovich. Barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Xush kelibsiz avvalo. Mavzu yuzasidan biz an'anaga ko'ra shu mas'ullarimizga so'z beramiz. Yanglishmasam, prezentatsiya ham bor umuman mana shu markaz faoliyatiga oid. Dastavval Sherzod G'ayratovich, sizga so'z bersam, keyin bevosita prezentatsiyaga o'tamiz. Marhamat. Rahmat Saidulloh aka. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, ommaviy axborot vositalari vakillari, hurmatli tomoshabinlar. UzArxiv agentligi tomonidan avvalgi o'tkazilgan matbuot anjumanlarida arxiv ishi, ish yuritish, o'quv markazi to'g'risida, malaka oshirish markazi to'g'risida qisqacha ma'lumotlar berib kelingan edi. Mana bugun esa aynan shu markaz bo'yicha alohida matbuot anjumani tashkil etilganligidan biz juda xursandmiz. Ma'lumki, UzArxiv agentligi va uning hududiy boshqarmalari arxiv ishi sohasida ish yuritish yagona davlat siyosatini yuritadi va davlat nazoratini amalga oshiradi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan 2019 yil 20 sentyabrda qabul qilingan PF 5839 farmon bilan agentlik huzurida muassasa shaklida arxiv ishi ish yuritish bo'yicha malaka oshirish ilmiy metodik markazi tuzildi. Qisqa qilib aytganda arxiv ishi ish yuritish markazi deb ham nomlanadi, qisqacha nomida. O'zi arxiv ishi bo'yicha avvallar ham o'quv kurslar tashkil etib kelingan edi, faqat o'sha hududlarda va Toshkent shahrida mavjud edi. Seminar shaklida davlat arxivlari tomonidan mustaqil ravishda tashkil etilar edi idoralar uchun va mazkur farmon bilan O'zbekistonda yagona markazlashgan, professional desak ham bo'ladi, markaz faoliyatini ishga tushirdi, ish boshladi. Ushbu farmon bilan bir qatorda PQ 4463 prezident qarori ham imzolangan edi. Mazkur qarorda o'quv markazini, malaka oshirish markazini vazifalari belgilangan. Shulardan bittasi aytib o'tishimiz kerakki, davlat organlari, davlat hokimiyati idoralari va muassasa tashkilotlaridagi arxivchi, ish yurituvchi xodimlarni malakasini 3 yilda kamida bir marta oshirish, malakasini oshirish vazifasi yuklatilgan. Endi bilamiz, barcha idoralarda ish yurituvchi mavjud, ish yurituvchi lavozimdagi xodimlar mavjud, lekin ba'zi bir idoralarda, aksariyat ko'pida deb aytsak ham bo'ladi, quyi tashkilotlarda arxivchi lavozim mavjud emas. Shundan kelib chiqib, idoraviy arxivdagi barcha vazifalar ish yurituvchi xodimga aksariyat holatlarda yoki boshqa xodimlarga yuklatilgan. Endi bizani taxminiy hisob kitobimiz bo'yicha shu xodimlarni o'rtacha miqdorda 10 mingdan tashkil etadi respublikada. Bu minimal hisob kitobimiz bo'yicha, ya'ni o'sha yuklatilgan va alohida bo'lganlarini hisob kitob qilib chiqqanimizda 10 mingtani tashkil etadi mana xodimlar. Bugungi kunda
malaka oshirish markazidagi bo'layotgan talablarni ko'radigan bo'lsak, yillik 1000 tan tashkil etyapti. Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, idoralardagi arxiv ishiga mas'ul yoki ish yuritishga mas'ul xodimlarni bir 3 yilda bir marta o'qitishini inobatga oladigan bo'lsak, 10 mingtadan hisob-kitob qiladigan bo'lsak, yillik 3300 tani biz o'qitishimiz kerak. Natija qilib aytish mumkinki, demak, idoralardagi mana shu lavozimdagi, mana shunga mas'ul faoliyatga mas'ul xodimlar 3dan 2 qismi bugungi kunda malakasini oshirmayapti. Shu munosabat bilan biz endi shu markaz so'nggi 2 yillik faoliyatini bir chuqur tahlil qildik. Bugungi kunda markaz faoliyatini tubdan bir o'zgartirishga harakat qildik. Faoliyatini, uning yo'nalishlari, o'quv dasturlarini qaytadan ishlab chiqdik. Va shu munosabat bilan markaz direktori mana batafsil agar ma'lumot bersalar, prezentatsiya bo'yicha ma'lumot bersalar va undan keyin savollar bo'ladigan bo'lsa, imkon qadar javob berishga tayyormiz. Xo'p, rahmat. Men hozir studiyaga yuzlanmoqchiman. Mirahmatjon hozir bizga prezentatsiyani o'tkazib beradilar, taqdimotni. Va aynan ularni shu prezentatsiyalar davomida efirga uzatilishi lozim bo'lgan rolik bor, ya'ni prezentatsiya bor, taqdim etishingizni so'rab qolamiz, marhamat. Assalomu alaykum, avvalambor hammaga tashrif buyurganingiz uchun, teletomoshabinlarga bu dasturni kuzatib borishayotganligi uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Umid qilamizki, bizani bu onlayn efirimizni nafaqat ijtimoiy tarmoqlarda, balki televideniya orqali ham kuzatib borayotgan davlat tashkilotlari, xo'jalik yurituvchi subyektlar, mahalliy davlat boshqaruv organlari xodimlari, mas'ullari, mutasaddilari ham ko'rishadi deb o'ylaymiz. Chunki bu yerda prezident farmonida, prezident qarorida va keyinchalik Vazirlar Mahkamasi qarorlarida belgilab o'tilgan normativ majburiyatlarimiz bor. Bizani markaz sifatida xodimlarning malakasini oshirish, ularning malakasini oshirilganligi to'g'risida sertifikat taqdim etishdan tashqari bu tashkilotlarni o'zini xodimlarini malakasini oshirishini tashkillashtirish, buni ta'minlash bo'yicha ham alohida mas'uliyatligi bor o'zligini. Markazni yuqorida Sherzod G'ayratovich aytib o'tganlaridagi bitta prezident farmoni, bitta prezident qarori va Vazirlar Mahkamasi qarori bilan tasdiqlangan nizom asosida faoliyat yuritadi. Markazi asosiy vazifalari bu arxiv ishi va ish yuritish sohasida davlat xo'jalik boshqaruv organlari muassasalarini arxivchi, ish yurituvchi xodimlari, shu bilan birga kotiblari, o'zi umuman ish yuritish bilan, arxiv bilan shug'ullanadigan barcha xodimlarni malakasini oshirish bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, ish yuritish, ya'ni xat yozish, bayonnomalar, bayonotlar, bildirishnomalar, qarorlar, loyihalarni tayyorlash bu davlat muassasalarini faoliyatini katta qismini egallaydigan faoliyat hisoblanadi. Bu yerda har bitta narsada tartib bo'lganidek, bu holatda ham tartib bor. Qaysi holatda bildirishnoma, qaysi holatda ma'lumotnoma, qaysi holatda murojaatnoma, qaysi holatda ariza beriladi. Shu narsani barchasini shu markaz o'rgatadi. Bu yo'nalish bo'yicha tahsil beradigan, malaka oshiradigan boshqa ilmiy metodik markaz yo'q. Markazimizning funksiyasi faqatgina malaka oshirish bilan chegaralanib qolmaydi. U muassasa va tashkilotlarga ilmiy metodik yordam ko'rsatadi. Misol uchun, har bir muassasaning nomenklaturasi bo'ladi. Nomenklaturasini ishlab chiqish o'zining tartibi bor. Uni tasdiqlash tartibi bor. Nomenklatura ishlab chiqilgandan keyin u kelishilinadi. Ana shu kelish holatlarida nima qilish kerak degan joyida bizani markaz ilmiy metodik maslahat yordam beradi tashkilot faoliyatidan kelib chiqqan holda. Funksiyalarga keladigan bo'lsak, bizda faqatgina o'quv jarayonini zamonaviy axborot texnologiyalari yordamida tashkil qilish emas, yoki yordam berish emas, balki xalqaro tajribani o'rganib, xalqaro tajribani O'zbekistonga olib kirish, bizani davlat muassasalarimizga, xo'jalik yurituvchi subyektlarimizga uni joriy qilish, byurokratiyani kamaytirishga qaratilgan xatti-harakatlarda ham faol ishtirok etishimiz kerak bo'ladi. Asosiy funksiyalarimiz shu. Endi markazga yengillik kiritish maqsadida birinchi navbatda markaz strukturasini modernizatsiya qildik, yangicha struktura qildik. Markazda bitta direktor, bitta direktor o'rinbosari, ilmiy bo'lim,
ilmiy ishlar bo'limi, ta'lim bo'limi, tashkiliy bo'lim, buxgalteriya devonxona faoliyat yuritadi. Markazimiz katta emas, lekin markazimizda faoliyat yurituvchi ustozlar, dars beruvchi ustozlar ko'pchiligi jalb qilingan ustozlar hisoblanadi. Ular kimlar? Bular arxiv yo'nalishida juda uzoq yillardan beri faoliyat yurg'izib kelayotgan katta tajriba egalari, ilmiy ishlar qilgan professorlar, undan tashqari ish yuritish sohasida qo'llanmalar chiqargan, qo'llanmalar yozgan insonlar. O'zbekistonda O'zbekiston tashkilotlari uchun ish yuritishi qanaqa borishni o'rgatgan, shu narsani tamal toshini qo'ygan odamlar va ularning shogirdlari faoliyat olib borishadi. İlmi işler bölümümüz bu yenge təşkilləşdirilgən bölüm, bölüm sifətdə yengitdən təşkilləşdirdik. Bu bölümümüz bundan bir yoxu arxiv işi və iş yürütüş sahəsini yəndir vajləndiriş boyu içi ilmi işlər bilən şüğullanıb boradır. Bu da ilmi işlər bilən şüğullanıqa insanlığa yaxşı bilişədir. Birinci növbətdə problematik anıqlanıb. Kəgin o problematikəgi yeçim qıdırılıb, cəxan təcrübəsi orqanılıb, kəgin təkliflə kirdəmiz. Öz növbətdə öz arxiv agentliyi təkliflən qorub çıxıb, məqbul edigən bosu. Keyinchalik normativ hujjat sifatida boshqa davlat muassasalariga tatbiq qilinadigan bo'ladi. Endi markaz 3 yillik faoliyati davomida 2019-yildan 2022-yilda mana yarim yilligi o'tdi. Salkam 3 yillik faoliyati davomida 2118 ta odam o'qitdi bizga. 2118 ta tinglovchimiz bo'ldi. Bu tinglovchimiz juda kam lekin soni aslida juda kam davlat muassasalariga murojaat qilib aytgan bo'lardi, prezident farmoni va qarorlarida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlashga mas'uliyat bilan yondashsa yaxshi bo'lgan bo'lardi. Mana misol uchun bu yilning o'zida davlat soliq qo'mitasi inspektor. Davlat soliq inspektsiyasi bizani o'quv tinglovchilarimizni yarmini tashkil etdi. Davlat soliq inspektsiyasiga juda katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Soliqqa juda mas'uliyat bilan yondashishdi. Undan tashqari axborot texnologiyalari rivojlantirish vazirligi mas'uliyat bilan yondashib, ayniqsa elektromagnit moslashuv markazi juda katta hajmda o'zini xodimlarini, viloyatdagi xodimlarini, boshqalarini malakasini oshirishdi, malakaligini oshirishdi. Bularga alohida minnatdorchilik bildirmoqchimiz, lekin o'z navbatida xohlagan bo'lardikki, Xalq ta'lim vazirligi o'xshagan, ya'ni 9600 tadan oshiq maktabi bor, har bitta maktabida kotibasi, ish yurituvchisi, arxivchisi bo'lgan tashkilotlar, tuman bo'limlari bo'lgan tashkilotlar, Sog'liqni saqlash vazirligiga o'xshagan yoki energetika sohasidagi tashkilotlarimiz ham bu masalaga mas'uliyat bilan yondashib, kelajakda o'zligini faol pozitsiyaligini namoyon qilishligini xohlagan bo'lardik. Chunki yilning boshida biz har bitta tashkilotga yangi o'quv rejalarimiz, o'quv dasturlarimiz, rejalashtirilgan kurslarimiz bo'yicha ularni davomiyligi, ichida qanaqa narsalar nimalarni qamrab olishi, ularni narx-navosi, bizning o'qishimiz pulli, narx-navosi bo'yicha ma'lumotlarni chiqaramiz. Ular o'zligini bir yillik o'qish grafikligini shakllantirib bizga taqdim qilishadi va biz shu asosida ularga o'qish tashkillashtirib berishga harakat qilamiz. Harakat qilamiz, lekin afsuski har safar ham bunaqa bo'lmaydi, biz kutgandek bo'lmaydi. Mana prezentatsiyada ko'rishingiz mumkin, menimchalik bitta oldinga o'tib ketib qoldi prezentatsiya. 2019-yilda 310 ta tinglovchi qatnashgan bizda, 20-yilda uni soni ozginaginaga o'zgargan. 2021-yilda yangi kurslarni joriy qilinishi, yangi yo'nalishlarni ochilishi, kadrlar va tartibga keltirish ko'rinishidagi ikkita yangi kursi ochilishi natijasida 975 taga chiqqan. Mana hozir kunga kelib yarim yillik natijamiz bo'yicha 506 ta tinglovchi bizda tinglovchimiz bo'ldi, 506 ta tinglovchimiz bitirishdi. Undan aksariyati arxiv faoliyatini tashkil etishda va ijro nazorati ish yuritish jarayonlarini o'rganishda o'xshadi, asosiy qismi shu. Undan tashqari arxivlarda hujjatlarni tartibga keltirish bor va kadrlarga doir ish yuritish tashkil etish degan kurslarimiz bor. Shu kurslarimizda tahsil olishadi. Lekin aksariyati baribir arxiv ishiga va ijro nazorati bo'yicha o'qishga harakat qilishadi. Biz buni qo'llab-quvvatlaymiz. Albatta bu narsa kerak, lekin kadrlar bo'yicha ish yuritish va tartibga keltirish ham juda muhim sohalardan hisoblanadi. Bu ish yuritish faoliyatida juda kerakli mavzulardan. Endi biz nima ish qildik? Biz
hozirgi shu 4 ta yo'nalishimizni modernizatsiya qildik va yangi yo'nalishga qo'shdik. 4 ta yo'nalishimizni qanaqa qilib modernizatsiya qildik. Endi arxiv ishi bo'yicha tahsil olish, arxivda faoliyatni tashkil etish bo'yicha tahsil olish ikkiga bo'linish kerak albatta. Chunki biz xizmat ko'rsatganimizda faqatgina noprofil bo'lgan tashkilotlar, ya'ni arxiv bo'lmagan tashkilotlargagina xizmat ko'rsatmaymiz, balki o'zimizning arxivni xodimlarini ham o'z arxiv agentligi va uni hududiy boshqarmalari pasulkun tizim tashkilotlariga ham xizmat ko'rsatamiz. Ularga alohida kurs qildik. Biz bu kursni arxiv ishi pro deb nomladik, professional degan ma'noda nomladik. Ularni oddiy muassasalarni arxivchilaridan ozgina farqi bo'ladi. Bu yerda ozgina chuqurlashtirib o'rgatilgan bo'ladi. Xalqaro tajribalar o'rgatilinadi bu yerda. Xalqaro tajribalar o'rgatilinadi, amaliyotda sal ko'proq bo'ladigan bo'ladi. Keyin bu yerda ozgina oraliq nazorat degan tushuncha bor, ya'ni biror bir mavzu o'tilgandan keyin uni qanchalik o'zgartirilgani bo'yicha nazorat olinadi. Arxiv Pro da oraliq nazoratiga ozgina ko'proq vaqt ajratganmiz. Shu bilan o'zimizning arxivchilarni ham bilimini yanada mustahkamlab borishga harakat qilamiz. Umumiy kurslarimiz 40 soatdan iborat. 40 soatdan iborat, nazariyadan tashqari o'tta amaliyot ham bor har bitta kursimizda. Qaysi kurs bo'lishidan qat'iy nazar, tartibga keltirish bo'ladimi, arxiv ishi bo'ladimi? Amaliyot bilan nazariyani birga olib borishga harakat qildik. Kursni men endi har bitta kursni bitta detalini gapirib o'tadigan bo'lsa juda vaqtimiz uzoq davom etib ketib qoladi. O'shaning uchun sal qisqaroq aytaman, loyihasini, mazmunini aytaman umuman. Tegi nimada? Boshida huquqiy asoslari o'rgatilinadi, keyin u bo'yicha bitta tekshirib olamiz, nimani o'rganishdi. Keyin uni normativ asoslari, ya'ni standartlar o'rganiladi. Standartlar nima qilish kerakligi o'rganiladi, uni qanaqa qilib qilish kerakligi o'rganiladi, teoriyada standartlar o'rganiladi, keyin amalga oshirish mexanizmlari, o'sha standartlarni qanaqa qilib joriy qilishimiz kerak degan savolga javob bo'ladi. Undan keyingi hafta, undan keyingi kunida, haftani payshanba kunida to'liq amaliyot bo'ladi, ya'ni oldin o'rganilgan 3 ta yo'nalishdagi normativ, yo'nalishdagi standartlar, yo'nalishdagi amalga oshirish mexanizmlari, yo'nalishdagi o'rganilgan bilimlarni mustahkamlash uchun amaliyot o'tkaziladi. Butun kun amaliyot, kun bo'yi amaliyot bo'ladi. Juma kuni kunning oxirigacha yana amaliyot bo'ladi, 2 kun deyarli amaliyot, va oxirida yarim soatlik test bo'ladi. Oxirida yarim soatlik test bu o'sha nazariy bilimlarni qanchalik o'zlashtirishganligiga doir test bo'ladi va shu testdan muvaffaqiyatli o'tgan 100 balldan 56 ball to'plagan tinglovchilarimiz sertifikatlar bilan taqdirlanishadi. Bu minimal ball 56 ball. 90 balldan yuqori olgan tinglovchilarimizga alohida tashakkurnomalar bildirib, tashakkurnomalar berib o'zimizning minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Endi yangi kurslarga keladigan bo'lsak, biz yangi yo'nalishlarda 3 ta asosiy yangi yo'nalishni tashkillashtirmoqchimiz. Bu arxiv ishi va ish yuritish sohasida rahbar kadrlarning malakasini oshirish. Boya aytib o'tganimdek, biz o'zimizdan tizim tashkilotlarimizga xizmat ko'rsatamiz. Endi hozirgi zamon talabiga kelib to'xtaladigan bo'lsak, biz psixologiyasiz hozirgi etiladigan hozirgi zamonda odamlar bilan qilinadigan javob muomlasiz, xodimlarimizga qilinadigan hozirgi zamon muomlasi talablarisiz rahbarlarni tasavvur qila olmaymiz. Soft skills deyiladi. Har bitta rahbarlarning soft skillsini ham rivojlantirishga harakat qilamiz. Biz bu o'quv dasturimizga bu soft skills qo'shdik. 40 soatdan iborat bo'ladi. U yerda 8 soati amaliy, 32 soati nazariy bo'ladi, lekin u yerda ko'proq nazariy, chunki bu rahbar kadrlar uchundi. Rahbar kadrlar ular anchadan beri faoliyat yuritishadi, o'zligi bu narsalarni yaxshi bilishadi, lekin bir yengil olinish maqsadida rahbar kadrlar malakasini oshirish bo'yicha qilingan kurs. Bu kursimizda faqatgina arxiv bo'yicha yengilliklari yo boshqa narsa o'tilmaydi, o'tdi. Time management o'tiladi, vaqt to'g'ri rivojlantirish, korporativ time management, stress management, korporativ stress management tushunchalaridan ta'lim beriladi. Bu yerga jalb qilinayotgan trenerlarimiz xalqaro sertifikatga ega bo'lgan trenerlar jalb qilinadi. O'zbekistonda xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik qiladigan, chet elda trening o'tadigan trenerlarimiz iltimos qildi. Albatta, endi o'zingizga ma'lum, to'lovlari ularda sal boshqacharoq bizdan, lekin iltimos qilganimiz uchun o'zbekistonlik odamlar bo'lishganligi uchun O'zbekiston tashkilotlariga yordam berishga rozi bo'lib, bizdan treninglarga trenerlik qilib beradigan bo'lishdi. Ikkinchi asosiy yo'nalishimiz bu zamonaviy ish yuritish, AKT va axborot xavfsizligi. Bu bitta yo'nalishi nomi, bu yerda zamonaviy ish yuritish prinsiplari bilan birga zamonaviy ish yuritishni ayro tasavvur qilib bo'lmaydigan axborot kommunikatsion texnologiyalari tushuntirib boriladi. Bu narsa ehtiyojdan kelib chiqqan. Biz viloyatlarga chiqqanimizda, o'rganishlar o'tkazganimizda, oldingi ish joylarimizda olib borgan faoliyatimiz natijasida duch kelganmiz bu narsaga. Elementar Word
issiq klavishalar deydi, hot keys deydi. O'sha hot keyslarni ko'pchilik bilmaydi. Axborot xavfsizligi talablari hozirgi zamon talabi bo'lib qolgan. Bu narsani ham bazaviy bo'lsa ham tushuntirib o'tishga to'g'ri keladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi axborot xavfsizligi etikasini, ish yurishidagi axborot xavfsizligini biz hammamiz bilamiz. Maxfiy yoki xizmat faoliyatiga oid bo'lgan ma'lumotlarni shaxsiy kompyuterda yoki shaxsiy telefonda boshqada saqlab bo'lmasligidan xabarimiz bor. Lekin qaysi holatda boshqa xatlarni ham saqlab bo'lmasligi mumkin? Yoki qanaqa qilish kerak? Agar tushib qolsa qanaqa qilib bundan tozalash kerak? Yoki o'zingizni shaxsiy ma'lumotlaringiz qanaqa qilib chiqib ketmasligi kerak? Pochtadan foydalanish. Keyin ko'pchilik prezentatsiyalar masalasida ham ish yurituvchi sohasida biz bilamiz, prezentatsiya qilishimizga to'g'ri keladi, taqdimotni o'tkazamiz. Prezentatsion materiallar tayyorlayotganimizda ko'pchilik davlat tashkilotlari buni ancha qo'rqinchli narsa deb o'ylashadi. Obligatoriy dizayner kerak, albatta dizayner kerak, u grafik programmada ishlashi kerak deb hisoblashadi. Vaholanki, hozir onlayn instrumentlar juda ko'payib ketgan. Onlayn instrumentlardan tayyor shablonlar yordamida foydalansa ham bo'ladi. Mana shu narsalarni o'tamiz. Uchinchi yo'nalishimiz, bu asosiy yo'nalishimiz, bu yo'nalishimiz haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Davlat tashkilotlari rahbarlarini e'tiborini xohlagan bo'lardim. Bu rahbar yordamchisini tayyorlash. Rahbar yordamchisi bu alohida lavozim. Uni faoliyati alohida tashkillashtirilgan faoliyat. U faqatgina ish yurituvchi emas, balki analitik ma'lumotlar tayyorlashi ham, undan tashqari time managementni, undan tashqari topshiriqlar vazifalarini to'g'ri bo'linishida qatnashish funksiyalari, xodimlar o'rtasida bo'ladigan ishdagi munosabatlarni regulyatsiyasi funksiyalarini ham o'z ichiga oladi bu rahbar yordamchisini vazifalarida shu ishlar bilan shug'ullanadi rahbar yordamchisi. Rahbar yordamchisi bu rahbarga haqiqiy yordamchi bo'lish kerak-da. Rahbarga alohida yana bitta ishchi, bitta xodim, yana bitta oylik oladigan, topshiriq bersang vazifa bajaradigan, bo'lmasam qachon topshiriq berilishini kutib o'tiradigan odam bo'lishi mumkin emas. Bu odam haqiqatda rahbarni strategik fikrlashiga sharoit yaratib bera oladigan odam bo'lishi kerak. O'shaning uchun barcha rahbarlarga, rahbar yordamchilariga, ularni kotiblariga murojaat qilib aytamiz. Biz rahbar yordamchisi yo'nalishida kurs tashkillashtiryapmiz. Bu kursda faqatgina soft skills yoki analitik qobiliyatlarni oshirish emas, balki bayonnoma bilan bildirishnomani farqi, ma'lumotnoma bilan ma'lumot beradigan boshqa bir ko'rinishdagi tusdagi hujjatlarni farqi, ularni qanaqa tuzish kerak, xatlarni komponovkasi qay tarzda bo'lishi kerak. Agar shaxsga yozilayotgan xat bo'ladigan bo'lsa, uni ko'rinishi qaysi tarzda bo'ladi? Agar umumiy tashkilot uchun yozilayotgan xat bo'lsa, unda u qaysi ko'rinishda bo'ladi? Prezident qarorlari, farmonlari, Vazirlar Mahkamasi qarorlari loyihalari yoki qonun hujjatlari loyihalarini tayyorlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Qanaqa shablonda bo'lishi kerak? Shu narsalarni hammasi o'rgatilib o'tiladi. Bu kurs ham 40 soatlik, faqat bu juda intensiv kurs. Juda intensiv kurs. Umid qilamizki, bizning rahbarlarimiz, rahbar yordamchisi bo'lib ishlamoqchi bo'lgan yoshlar bu kursga qiziqish bildirishadi deb o'ylaymiz. Rahmat batafsil ma'lumotlar uchun. Lekin shunday bo'lsa-da, bevosita arxiv ishiga oid yoki markaz faoliyatiga oid savollar bo'lishi tabiiy. Hamkasblarimizga yuzlanmoqchiman. Marhamat, agar savollaringiz bo'lsa, bevosita mas'ullarimizga taqdim etishingiz mumkin bo'ladi. Mikrofonga kelib. Shu odatimizga ko'ra, avvalo o'zingizni va faoliyat olib boradigan joyingizni ma'lum qilib, keyin savol berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Men Xabardor.uz saytidan Ibrohim va Maftuna muxbir bo'laman. Savolim shundan iboratki, 2 yil oldin, ya'ni 2020-yilda ilk marotaba arxiv hujjatlari maxfiylikdan chiqarildi. Xo'sh, agarda sir bo'lmasa, arxivda saqlanayotgan eng noyob yoki qimmatbaho hujjatlar qaysi yoki nimalar? Afsonaxon, rahmat savolingiz uchun. To'g'ri aytib o'tdingiz, bir qator hujjatlar maxfiylikdan chiqarilgan edi. Bu to'g'risida avval ham ma'lumotlar bergan edik. Bugungi kunda 2017-yilga, ya'ni tarixiy davr deb aytamiz biz. 1917-yil, o'zi tarixiy davrdagi davrga oid hujjatlardan maxfiylikdan chiqarishga amalga erishildi. Har yili bu ish amalga oshirilib kelinmoqda.
Bu yıl etuvçimiz kerek 56'da hujjat çıkarıldı. Bugün kunda ko'rib chiqilayotgan hujjatlarning asosiy qismi o'sha nima aytdi gubernator Turkiston general gubernatori kanselyariyasi fondi bor. Bu juda katta fond. Asosiy tadqiqotchilarimizga, chat tadqiqotchilarimiz ham bunga juda qiziqish bildirishadi. Shu fond bo'yicha bugun kunda ishlayapmiz va shu fonddan bugun kunda bir qator maxfiylikdan chiqarilgan hujjatlar mavjud. O bu hujjatlar ko'p qismi ekspertizaga berilgan va bu yil ham chiqarilganligi to'g'risida aytib o'tdim. Tez kunlarda e'lon qilishga bizda imkoniyat paydo bo'ladi va tadqiqotchilarimiz ham bu hujjatlar bo'yicha tanishish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Rahmat. Siz to'ldirsam mayli mi? Bemalol. Rahmat. Savol uchun rahmat. Savolingiz ikkinchi qismi aynan bevosita qanaqa qiziqarli hujjatlar bor, bu ham mavzuga to'xtalgan bo'lsak, umuman O'zbekiston o'z arxiv agentligi tizimida 3 milliy arxiv, 101 davlat arxivi bor. 123 shaxsiy tartib hujjatlar davlat arxivlarini qo'shmagan holda davlat arxivlarini o'zini hisoblaydigan bo'lsak, bu yerdagi saqlanayotgan 16 million saqlov birligidagi hujjatdan 8.6 millioni alohida qimmat, ya'ni ichida milliy arxiv fondiga tegishli. Tarixiy, ilmiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy ahamiyatga ega bo'lgan nodir hujjatlar hisoblanadi. 9-chi asrdan boshlanadi bu hujjatlar. 9-chi asrdagi hujjatlardan olsak, mana Ismoil Samoniyni vaqt degan hujjatlaridan boshlaydigan bo'lsak, Amir Temur davriga oid bo'lgan hujjatlar, o'rta asrlarga oid bo'lgan va eng qiziqarlisi bu Xiva xonligi UNESCO tomonidan jahon xotirasi ro'yxatiga kiritib, alohida sertifikatga ega bo'lgan Xiva xonligi kanselyariyasi hujjatlari, Buxoro amirligi, Buxoro Qushbegi deymiz. Qushbegi kanselyariyasi hujjatlari, Qo'qon xonligi hujjatlari, umuman katta miqdordagi vaqf kolleksiyasi, uzunligi 86 metrgacha bo'lgan, bu arab imlosida fors, o'zbek, eski o'zbek, turk va boshqa rus albatta tillarda va kirill lotin alifbosida yozilgan juda katta hajmdagi hujjatlar turkumini tashkil etadi. Biz sizni taklif qilamiz. Biz mana bir necha marotaba press turlar o'tkazib boryapmiz arxivlarimizga. Xabardor.uz'ni saytini ham taklif qilamiz. Alohida siz uchun va xohlagan bizni ommaviy axborot vositalari uchun siz istagan kuningizda biz sizga alohida ekskursiya qilib hujjatlarimizni bevosita tanishtirishimiz imkoniyati bor. Muzey to'g'risida ham aytib o'tsak, O'zbekiston Milliy arxivida muzey tashkil etilgan. Aynan noyob arxiv hujjatlarini mulyaj shaklida, hujjatlarini mulyaj shakliga keltirib muzey tashkil etilgan. Bular aytib o'tganlaridek, o'sha davrga oid eng noyob hujjatlarning hujjatlari bilan, nusxalari bilan tanishishingiz mumkin. U muzeyga kirish bepul. Ish vaqti davrida istagan inson kirib bu muzey bilan tanishishi mumkin. Rahmat. Biz dastur avvalda aytib o'tgandik, ijtimoiy tarmoqlar, Telegram orqali ham bizga murojaat qilishingiz mumkin deb. Telegramdan kelgan savollar bor. Agar Sherzod G'ayratovich ruxsat bersangiz, ularni o'qib eshittirsam, bevosita asosiy mavzuimizga oid ekan, ya'ni ilmiy metodik markaz faoliyati bilan bog'liq. Xo'p, savol bloger Nargiza Jo'rayevadan kelyapti. Arxiv ishi va ish yuritish markazining asosiy maqsadi tashkilotlardan pul yig'ib olishga qaratilganga o'xshaydi. Har holda menda shunday taassurot qoldirdi. Markazning o'qitish tizimini tekin qilib, asosiy maqsadni O'zbekistonda tashkilotlarning arxivini ham takomillashtirishga qaratilsa bo'lmaydimi? Savol berdi. Nargizaga rahmat savollar uchun. Tashkilot o'qitishni tekin qilsa bo'ladi. Tekin qilsa bo'ladi, agar tashkilot budjet tomonidan moliyalashtirilganda. Tashkilot budjet tomonidan moliyalashtirilmaydi. Tashkilot to'liq o'zini o'zi moliyalashtiruvchi tashkilot hisoblanadi. Oyligi ham, bayram pullari ham, hammasi kanselyariyasi ham, shu dars tashkillashtirish uchun ishlatadigan proyektoridan tortib oxirgi qalamagacha tashkilot hamma jihozlar, kompyuter texnikalari va hokazolar tashkilotni o'zini hisobidan xarid qilinadi. Shu masala bo'lganligi uchungina biz u o'qitishni tekin qila olmaymiz. Iloji yo'q uni bepul qilishi hozirgi kunda iloji yo'q. Balki kelajakda budjet moliyalashtirishiga o'tiladigan bo'lsa, tashkilotda keyinchalik tekin qilish imkoniyati paydo bo'lgan bo'lishi mumkin edi.
Fakat ben bir narsani yana bir oydinlik kiritib o'tmoqchiman. Hozirgidagi fikrlar, xayollar bo'lmasligi uchun tashkilotda o'qitiladigan kurslarimizni narx-navosi asosan O'zbekistonda pedagoglarga to'lanadigan narx-navodan kelib chiqadi. Oliy o'quv yurtlarida pedagoglarga soatiga o'tgan dars akademik soatiga falonchi so'mdan falonchi so'mgacha pul to'lanadi. Shuni o'rta qiymati olib turib, biz shuni to'laydigan qilib joriy qilganmiz. Ya'ni osmondan olmaganmiz narx-navoni. Kelinglar, bugungi mana kursimiz bu oyda 100 so'm bo'lsin-da, keyingi oyda endi tashkilotga internet kerak, yangi kompyuter kerak, endi 200 so'm bo'lsin degan tushuncha yo'q bizda. Unaqa narsa bilan shug'ullanmaymiz. Bu kurslarimiz O'zbekistonda to'lanadigan o'rtacha, pedagogga to'lanadigan o'rtacha haqdan kelib chiqqan. Undan tashqari ijara masalasi, undan tashqari kommunal xizmatlar, undan tashqari internet, undan tashqari texnika amortizatsiyasi degan xarajatlari bo'ladi tashkilotda. Narx shu narsa asosida keltirib chiqariladi. Tashkilotda menimcha o'zi o'qitish narxlari o'zi juda qimmat emas o'zi aslida. Mana bugungi kunda 930 ming so'm. Lekin kelajakda azgina narx oshishiga to'g'ri keladi. 930 ming so'm. 930 ming so'm. Hozirgi kunda 930 ming so'm. Shu kursimiz sertifikatlangan arxivchi yoki sertifikatlangan ish yurituvchi ijro intizomiga mas'ul xodimni tayyorlash 930 ming so'm. Xo'p, yana bir savol kelgan. Ruxsat bersangiz, Saidjon aka, bitta qo'shimcha qilib ketsam. To'g'ri, aytib o'tganlardagi markaz xo'jalik hisobidagi faoliyat turiga ega, o'zini o'zi qoplaydi. Shunaqa bo'lishiga qaramasdan, mana o'tgan yil bu ish amalga oshirdi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash dasturi asosida Vazirlar Mahkamasi bilan kelishilgan grafikka ko'ra biz agentlik tomonidan 200 ga nafar 30 yoshgacha to'lib, 30 yoshga to'lmagan yosh arxivchilarni o'qitishga erishdik. Da bepul. Shuni aytib o'tishim kerak. Endi aksariyat qismi to'g'ri davlat arxivlari xodimlarini tashkil topdi, lekin bu degani idoraviy arxiv xodimlari bo'lishi mumkin emas degani emas. Moliyaviy imkoniyati sharoitdan kelib chiqib, mazkur dasturga muvofiq biz 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni bepulga o'tkazish imkoniyatimiz bor. Bu agentlik hisobidan amalga oshiriladi. O'ylaymizki, bu yil ham bu ishni amalga oshiramiz. O'tgan yil 200 ta reja berilgan edi, 200 ni oshig'i bilan bajardik. Biz 230 ga yaqin bajardik. Bu yil mana bu yil 120 ta o'qit bo'ldik deyaptilar. Bu ham bepulga amalga oshgan. Endi bu dastur asosida. Lekin tashkilot idoralarini talabnomasi so'roviga asosan albatta idora xo'jalik hisobidagini inobatga olib, bu pulli asosda amalga oshiriladi va yuqorida ham aytib o'tdilar, hamma lektorlar, aksariyat lektorlar bu jalb qilingan lektorlar. Ya'ni ular ham pul asosida, to'lov asosida bu ishlarni amalga oshirishadi. Dastur avvalida bir narsa aytib o'tdingiz-ku, masalan shu vazirliklar, davlat tashkilotlari, idora, muassasalar vakillari mas'ullari tomosha qilishadi deb umid qilamiz deb, lekin hozir bir savolga endi qisman javob berdingiz bu savolga, shunchaki taklif sifatidami qabul qilib qo'yasiz? Bizga kelgan savol o'qib eshittirishimiz kerak. Arxiv ishi va ish yuritish markazidagi xususiy firmalar, kichik tadbirkorlik korxonalari xodimlari ham arxiv yuritishga o'qitiladimi deyaptilar. Mana xususiy tadbirkordan kelyapti. Markazda ularga ham bepul o'qitish tartibi bormi? Chunki biz yangimiz, ajratiladigan pulimiz hozircha yo'q, lekin xodimlarimizni o'qitishni istardik. Tadbirkor Norbutta Tojiboyevdan kelyapti bir savol. Savol uchun rahmat. Norbutaga rahmat aytamiz. Bizda o'zi xususiy sektor vakillari ham malaka oshirishadi. Oshirishadi. Albatta malaka oshirishadi. Arxiv ishi bo'yicha o'zi malaka oshirmasa bo'lmaydigan bo'lib qolgan o'zi aslida. Arxiv u faqatgina tarixiy hujjatlar, boya aytib o'tganlardek Somoniylar davridagi yo Amir Temur davridagi hujjatlar emas, bu tashkilotda moliyaviy hujjatlari ham arxivga ketadi. Uni xat yozishmalari va hokazolari o'zini qiymatiga qarab arxivga topshiriladi yoki saqlaniladi, o'zini saqlov muddati bor. Moliyaviy hisobotlarni ham saqlov muddati bor, ular ham arxivga topshiriladi. Buni ham tashkilot bilish kerak. O'shuning uchun biz xususiy sektor vakillariga ham yordam ko'rsatamiz. Agar tashkilotlar haqiqatda yangi ochilgan bo'ladigan bo'lsa, masalan 2022-yilda
o'quv yilida tashkil etilgan tashkilot bo'ladigan bo'lsa murojaat qilsinlar, bepul asosda yordam berishga tayyormiz. Lekin agar tashkilotlari sal oldinroq ochilib, sal oldinroq faoliyat yuritishni boshlagan bo'lsa, unda azgina aylanma mablag'lari bo'ladi. 930 ming so'm juda qimmat pul emas o'z aslida. O'shaning uchun endi iloji bo'lsa shuna qilgan ma'qul. Xo'p, rahmat. Siz bevosita hozir mana shu arxiv ishi haqida aytib o'tarkansiz. Har bir shu tashkilotlardagi kanselyariya deymiz-ku, devonxona faoliyati ham bevosita shu arxiv bilan bog'liq. So'zingiz avvalida soliq inspeksiyasiga, AKT vazirligiga minnatdorchilik izhor etdingiz, ya'ni o'sha faol ishtirok etishayotgani uchun mana shu jarayonda. O'zi bu markazda o'qitish ixtiyoriymi davlat tashkilotlariga yoki majburiymi? Agar ixtiyoriy bo'ladigan bo'lsa, ularga yoki bir bildirishnomalar yuborsa bo'lmaydimi? Masalan, deylik, aytganingizdek, bu bugungi kunda talabida yangicha ba'bir o'ylash, yangicha fikrlash kerak bo'ladi o'sha soha vakillari, hamma qatori bu soha vakillari ham. Chunki oldindagi qog'oz papkalar ko'tarib yurishlar yo'q. IT'ni yaxshi bilish kerak yoki bo'lmasam shu kompyuterni yaxshi tushunish kerak. Umuman talablar boshqacha bo'lib ketgan. Bu savol juda o'rinli savol. Haqiqatda ular majburmi? Ular majbur. 3 yilda bir marta malaka oshirishga majbur. Arxiv faoliyati va ishchi faoliyati ishchi yo'nalishda faoliyat yurg'izayotgan xodimlar hammasi 3 yilda bir marta malaka oshirishga majbur. Ha, misol uchun men Xalq ta'limi vazirligi sohasini olsak, 9600 ta maktab bor. 9600 ta maktabmi? 9600 ta direktori bor. 9600 ta direktori, 9600 ta sekretari bor. Hammasini. Yo'g'i yo'q. Lekin xalq ta'limi 2021 yilda xalq ta'lim tizimi bilan aloqa qilganmiz, o'qigan xalq ta'lim tizimidan ko'p bo'lgan o'quvchilar o'tgan yili. Lekin o'tgan yili umumiy o'qitgan o'quvchilarimiz soni 975 ta, ya'ni xalq ta'limi sohasidangina o'qishi kerak bo'lgan talab etilgan o'quvchilarning sonidan 10 baravar kam umumiysi. Bu xalq ta'lim vazirligini o'zidan kelgan emas, umumiysi. Lekin bir xillarda murojaat qilishganda aytishadiki, bizda moliyaviy imkoniyatimiz yo'q yo boshqa deyishadi. Endi qanaqa qilib moliyaviy imkoniyatligi yo'q, bu majburiy bajarilishi kerak bo'lgan talab. Bu talabni bajarmaslik ma'muriy javobgarligiga olib keladi. Lekin nimagadir mana shunaqa holatlar kuzatiladi. Biz hozir yangi siz aytganingizdek, hozirgi zamonda boy o'zimiz ham ta'kidlab o'tdik-ku, axborot kommunikatsion texnologiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Hozir imtihonlarimiz to'liq onlayn. Onlayn imtihon olamiz. O'quvchilarimiz ro'yxatdan o'tishadi, imtihon topshiruvchilar. Ularga ma'lum bir vaqt ajratiladi. Soat 3 dan, masalan, soat 3:30 gacha vaqt ajratiladi. Soat 3 dan 3:30 gacha ulanib, imtihonlarni onlayn topshirib, imtihondan o'tgan bo'lsalar sertifikatlarni onlayn ko'rib turish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Kimga sertifikatlari qog'oz ko'rinishda kerak bo'ladigan bo'lsa, ananaviy ko'rinishda kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilishadi yoki kelib olib ketishadi markazdan yoki biz pochta orqali ularga sertifikatligini yetkazib beramiz. Yetkazib beramiz. Hozirda bu tizimimizni yana takomillashtirib bormoqchimiz. Hozirda shaxsiy kabinetlar orqali onlayn darslarni ham tashkillashtiryapmiz. Hozir o'zi o'qitishimizni o'zi ham onlayn bilan ananaviyni aralashib o'qitamiz. Ya'ni onlayn darslarimiz ham bor, ananaviy darslarimiz ham bor. Kelajakda asosiy faoliyatni onlaynga o'tkazmoqchimiz. Lekin bu yerda bir narsani inobatga olish kerak. Kami 20% o'qish ba'bir ananaviy ko'rinishda bo'lishi kerak. Chunki amaliyot qismini onlayn tashkillashtirib bo'lmaydi. Onlayn faqat ko'rsatib bersangiz bo'ladi, qilib ko'ra olmaydi. Ya'ni o'zini qo'li bilan ushlab, his qilib, protokol qilish qanaqa bo'ladi, shu tikish, hujjat tayyorlash, to'mlaga ajratish qanaqa bo'ladi, bu narsani odam his qilib olmaydi. Rahmat. Bizda shu oxirgi savolga hozir vaqtimiz bor. Agar savol bo'lsa, marhamat. Fikr bermoqchiman. Bemalol. Anvar aka, marhamat. Majburiymi, ixtiyoriymi? Bu masalani o'ylab ko'rish kerak-da. Ya'ni tashkilot rahbari, tashkilot mutasaddilari narsaga e'tibor qaratish kerak. Arxivni bo'lmasligi hujjatlarni saqlamaslikka asos bo'lmaydi. Va o'sha arxiv ishi to'g'risidagi qonun 24-moddasida hujjatlarni idoraviy saqlov muddati berilgan. Tuman darajasida kamida 5 yil, viloyat darajasida kamida 10 yil, respublika darajasida kamida 15 yil asosiy doimiy saqlaydigan hujjatlarni saqlab, keyin davlat arxiviga topshiradi. Yoki shaxsiy arxiv hujjatlarini 75 yil o'zida saqlaydi. Endi o'sha hujjatlarni saqlashni bilish kerak, chunki bu hujjatlarni saqlovini bilmaslik yetarli saqlovini ta'minlamaslik, biz mana yalpi o'rganishlar,
arxivlarimizga o'tkazilgan mavzuli o'rganishlar o'tkaziladi. Aksariyat holatlarda o'sha hujjatlarni saqlovga e'tibor qaratilmasligi, harorat, namlik, yorug'lik va boshqa normalarga amal qilinmasligi, hujjatlarni tartibsiz bo'lishi, birinchi navbatda hujjatlar nes nobud bo'lishi arxivga topshirilgunga qadar, davlat arxiviga topshirilgunga qadar va yo'q bo'lishiga hattoki olib kelishi mumkin. Bu juda katta xavf. Çünkü hujjat davlatning mulki, ana shu tashkilot rahbarlari birinchi navbatda g'amxo'rlik qilish kerakki, hujjatdan saqlanishga va u kim saqlayapti uni. Va siz aytyapsiz, mana hujjatlarni tuzish bo'yicha muhimligi to'g'ri, birinchi navbatda o'sha bilimli, deylik, ishlayotgan odamlar hujjatlarni ilk shakllanish paytida agar xatoga yo'l qo'yadigan bo'lsa, u hujjat tasdiqlangandan keyin u hujjatni o'zgartirib bo'lmaydigan bo'lib qoladi. Tushunish kerak. Hujjatlarning orqasida inson taqdiri, ta'bir joiz bo'ladigan bo'lsa, vatan tarixi bo'lishi kerak. Shu nuqtai nazardan birinchi navbatda uni majburiy ixtiyoriy masalasini ko'tarmasdan, bu yerda prinsipial mas'ullik darajasini ko'taradi. To'g'ri. Bevosita agar buni zanjirga agar o'xshatadigan bo'lsak, o'sha malaka talabini yetishmasligi yoki bilimni yetishmasligi o'sha zanjir uzilishiga, o'sha ish jarayonining sekinlashishiga olib keladi. Dastur avvalda Sherzod G'ayratovich aytib o'tdilarki, bizda shu o'qitishga bo'lgan talab, masalan, yiliga 10,000, 10,000 dedingizmi? Undan ham oshiqqa hattoki. Yo'q, 10,000 ning hisob kitobi o'zi aslida undan ko'p. O'zi aslida undan ko'p. Aytib o'tayotlar, xalq ta'limi o'zida 9,000 ning 10,000 hisobi bizning hisob kitob bo'yicha idoraviy arxivlar mavjud tashkilotlar. Agar har bir idoraviy arxivda bir arxivchi yoki arxivchi bo'lmagan taqdirda ham o'sha ish yurituvchiga yuklatilgan holatda bir kishi bo'lganda 10,000 ga yaqin. 10,000 dan tashkil etadi. Bu minimal hisob kitob. Agar shu minimal hisob kitobni biz o'qishga o'sha Prezident farmonida mana aytib o'tishyapti, majburiyat to'g'risida prezident farmonida belgilab o'tildi, har 3 yilda bir marta malakasini oshirsin. Agar shunga hisob kitob qilinadigan bo'lsa, bu 1 yilda shu 10,000 ijrochini mas'ul xodimni 3,300tasini o'qitib borishimiz kerak. Bevosita savolim shundan iborat ediki, mana shu o'tgan davr mobaynida 2120 ta inson o'qigan bo'lsa, endi mana bevosita 3,000 dan oshiq, 3,5 ming yaqin odam o'qishi kerak bo'ladi, chunki talab shunaqa. Markaz bu vazifani bajarishga tayyormi? Xo'p, markaz yangi tashkil etilgan o'zini nisbatan kamchiliklari bo'lgan, nimalari bo'lgan, o'sha tahlil qilib chiqqanda bugungi kunda markazni joylashgan joyini ham ko'chirishga erishdik. Bugungi kunda 2,5 mingta ni parallel tarzda o'qita oladi yillik. Lekin bitta narsani aytib o'tishimiz kerak, boya o'zimni dastlabki nimamda aytdim, talab 1,000tani tashkil etyapti o'rtacha. Nega? Biz ko'pincha o'sha vazirliklar, ko'proq vazirliklar miqyosida bu ish amalga oshiriladi. Vazirliklarda 2ta, 3ta, 4ta, 5tagacha shu yo'nalishdagi xodimlar bor. Uni o'qitishyapti deb hududdagilarga e'tibor qaratilmayapti. Biz istirdik, aynan hududda quyi tashkilotlarda ularda ham hujjat shakllanadi. Ularning ham hujjatlari arxivlarga saqlanishga tayyorlanadi. O'sha yerdagi xodimlarni ham o'qitishga e'tibor qaratish kerak. Resursimiz bugungi kunda yetarli. Mana aytib o'tdilar, reforma bo'ldi markazda, joylar ko'childi, lektorlar soni ko'paytirildi, moddiy imkoniyatlar paydo qilindi. 2,5 mingta, 3,000 agar talab bo'lsa 3,000tani ham o'qitish resursini biz paydo qila olamiz. Rahmat. Mana hozir guvoh bo'ldingiz, xususiy tadbirkorlardan ham hatto shu takliflar tushyapti. O'ylaymizki, bu raqamlar oshib boradi. Ayniqsa mana shu yo'nalishlar ham o'zim e'tibor qaratdim. Bugungi kundagi eng dolzarb vazifalardan biri o'sha rahbarlarning yordamchilari, xususan shu time managementga o'qitish. Chunki bu ishning rivojlanishi, yaxshi ketishida muhim omil hisoblanadi. Yordamchini naqadar zakiyligi va ishini ustasi bo'lishi. Shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak ham, bugungi kunda shu kompaniya yoki katta bir tashkilotlarni ochayotgan xususiy tadbirkorlar, katta bir investorlar bor, ularga mana shu yordamchilar zarur bo'ladi. Ular mana shu yo'nalishni bevosita tanlashlari mumkin.
Doimo O'zbekiston Respublikasi UZ arxiv agentligi bilan hamkorlikdan xursandmiz. Bu ilk emas va o'ylaymizki oxirgisi ham emas. Hali ko'p mana shunday uchrashuvlarni tashkil etamiz. Har bir mavzu o'zimizga ham qiziq va keyingi mana shu hamkorlikdagi loyihalarni birgalikda amalga oshiriladigan loyihalarni kutib qolamiz. Azizlar, e'tiboringiz markazda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi loyihasi asosida Milliy matbuot markazi hamda UzReport va telekanali hamkorligidagi jonli efirdagi matbuot anjumanlarining navbatdagi soni bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz kunning eng muhim va dolzarb mavzulari yuzasidan aynan mana shunday loyihalarni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Salomat bo'ling.